Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugun biz sizlarga tez-tez qaytariluvchi shishlar haqida ma'lumotlar beramiz. Tanadagi shishlar asosan organizmda ortiqcha suyuqlik to'planishi, modda almashinuvi buzilishi yoki mushaklar harakatsizligi natijasida yuzaga kelishi mumkin. Shishlarning oldini olish uchun quyidagi qoidalarga amal qilish lozim. Tarkibida oqsil miqdori serob bo'lgan mahsulotlardan iste'mol qiling. Masalan, baliq yoki qaynatilgan tovuq go'shti ko'z ostidagi shishlarni ham bartaraf qilishga qodir. Oqsil ortiqcha namlikni o'ziga tortib oladi, limfalar oqimini yaxshilaydi. Shishlarga organizmning suvsizlanishi ham sabab bo'lishi mumkin. Namlik yetishmovchiligi tufayli suyuqlik to'qimalarda to'planadi. Kuniga 1,5-2 litrgacha suyuqlik ichish yoki suvli meva va sabzavotlardan iste'mol qilish organizmda ivish jarayonini to'xtatadi va terida modda almashinuvini yaxshilaydi. Bundan tashqari, faol jismoniy harakat to'qimalarda ortiqcha suyuqlik to'planishini oldini oladi. Salomat bo'ling!